Chuqur kavlaydigan parma bur so'ragan akalarimiz uchun agroservis do'konlarimizga yangi partiyada parma burlarimiz yetib keldi akalar. Endilikda ko'chatlar uchun va undan tashqari stalbalar uchun bemalol mana shunday parma burlardan olib foydalanishlaringiz mumkin. Bu parma burlarimiz ham hozir yangi partiyalari yetib keldi akalar. E'tibor berishlaringiz mumkin. Burlarini o'zini ham razmerlari diametri 100lik, 150lik va 300lik variantlardan yetib kelgan akalar. Endilikda mana shu ko'rib turgan parma burlaringizni motorlarini ham usulinli qildirib olib kelganmiz. Eng baquvvat 44 ga 5 motorlar va 40 ga 5 motorli variantlari va oddiy prostoy motorli variantlardan ham olib kelib qo'yganmiz. Kimga qaysi bir variantdan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, bizning do'konlarimizdan xarid qilib olishlaringiz mumkin. Bu parma burlarimizni hozir sizlarga qo'ldan kelgancha qisqacha ma'lumotlari, narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Video davomida ishlash jarayonlarigacha qo'yib ko'rsatib beramiz. Xo'p, bu parma burlarimizni ko'pincha kimlar ishlatadi degan akalarimiz uchun ko'chatchilik bilan shug'ullanadigan akalarimiz bemalol mana shundan olib foydalanishlaringiz mumkin. Parma burimizni ishlash prinsipiga keladigan bo'lsak, yoqilib o'tirib benzinlik bo'ladi. Benzin moklari 2 litrli benzin moklaridan jihozlangan bo'ladi. Yurgizish joylari zavodnoy orqali yuradi. Bu parma burimizda litriga 1 litriga 35-40 grammgacha avtol qo'shib ishlatilishi kerak bo'ladi. Undan tashqari kulchatorlargacha qo'yib o'tilgan, bemalol kulchatordan o'chirib yoqishlaringiz mumkin. Yurgizib olganimizdan keyin kulchatordan yoqamiz va o'zini pastki tomonda gaz knopkalari bor. Gaz knopkalari motorimiz ishga tushgandan keyin harakatni yaxshiroq qilib berishlik maqsadida reduktor qo'yilgan. Reduktorlarini ham ko'rib guvohi bo'lib turibsizlar. Har xil variantidan bor, kichikroq, kattaroq modellaridan va undan ham katta usulinli variantlaridan har xil assortimentdan olib kelib qo'yganmiz. Bu reduktorlarga solidor solib ishlatilishi kerak bo'ladi. Bemalol bitta odam olib foydalanishlari mumkin. Xo'p, bu parma burimizda e'tibor beringlar, uzunligi 80 sm dan boshlab 1 metr, 120 sm gacha bemalol chuqurlarni kavlab ishlatishlaringiz mumkin. Aytib o'tganimdek, parma burimizning diametri 100lik, 150lik va 300lik variantlari bor. Kimga qaysi variant qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol kelib bizning do'konlarimizdan xarid qilib olishlaringiz mumkin. Usulinli variantlarida 3 xildan nasatkalari chiqadi va oddiyroq sredniy variantlarida bittadan, ikkitadan nasatkalari chiqadi akalar. Bu parma burlarimizni hozirgi paytda ko'pchilik olib foydalangan va mana shu nasatkalarni o'zidan ham qidirib yurgan akalarimiz uchun bizning do'konlarimizda parma burlarimizni o'zini nasatkalarini ham addenni sotib olishlaringiz mumkin. Xo'p, bu parma burimizni oddiyroq varianti edi. Endi ikkinchi variantini ko'rishlaringiz mumkin. Bu ikkinchi variantida e'tibor beringlar. Boshqarish juda ham qulay. Pasti bir xil chiqadi, lekin motorlari ozgincha usulinliroq qilib ishlangan bo'ladi. E'tibor berishlaringiz mumkin. Bularda endi parmasini uzunligi ham 20 sm gacha uzunroq bo'ladi akalar. Buni endi diametri 150 lik bo'ladi akalar. Bunda ham motorlar usulinli qilib ishlangan. 44 ga 5 motorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Bunda ham o'chirib yoqish funksiyalari bor, gaz knopkalari bilan jihozlangan, yurgizish joylari zavodnoy orqali yuradi. Buni aytib o'tganimdek, usulinli qildirilgan sababi qattiqroq yerlarda ham, botqoqli joylarda ham bemalol chuqurlaringizni kavlashligingiz uchun 100 lik bo'ladimi, 150 lik bo'ladimi, 300 lik bo'ladimi, xohlagan buringizni qo'yib foydalanishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, aytib o'tganimdek 80 sm dan boshlab bu ham 120 sm gacha chuqurlikda bemalol sizga ko'chatlaringiz uchun va stalbalar uchun bemalol chuqurlarni kavlash uchun mo'ljallangan hisoblanadi. Boshqarish uchun bemalol bitta odam olib boshqarishi mumkin bo'ladi. Xo'p, undan keyingi variantimiz eng baquvvat usulinli varianti bo'ladi akalar. Bularning farqi, e'tibor beringlar. Oddiy mana shu boshqaradigan turbalarning o'zi ham anchagina mustahkam qilib ishlangan. Buni oddiy mana shu gaz knopkalarining o'zida ham akalar o'chirib yoqish funksiyalarigacha bezopasnost qilib ishlangan bo'ladi. Bunda motorlari katta, 44 ga 5 motorlar bilan ishlangan bo'ladi. Bunda ham yurgizish joylari zavodnoy orqali yoqilib o'tirib benzinli bo'ladi. Soatiga 200 grammdan boshlab 350-400 grammgacha benzin rasxod qiladi. Buni ishlash prinsipi
Yurgizib olganingizdan keyin buni reduktoriga bitta ahamiyat beringlar. Reduktorlari ham katta reduktorlardan qo'yilgan. Bularga nisbatan reduktorlari katta reduktordan qo'yilgan bo'ladi. Buni e'tibor beringlar. 300 li turbani bemalol razmericha chuqurlab kavlashingiz mumkin. Buni 300 ligini sababi diametri bemalol 1 metr, 120 santimetrgacha chuqurlikda kavlash uchun mo'ljallangan bo'ladi. Motor usulli bo'lgandan keyin reduktor ham shunga yarasha baquvvat qilib ishlangan bo'ladi. Bu xo'p, chuqur kavlaydigan parma burimizda hozirgi paytda aytib o'tganimdek 3 xil, 4 xil variantlari bor akalar. Hozirda yangi partiya kelganligi uchun sizlarga sirazi yig'ib ko'rsatib beryapmiz. Narx-navolar bilan tanishtirib o'tishga harakat qilyapmiz. Bu parma burimizni hozirgi paytda komplektlarida o'zini dokumentda kulishlarigacha chiqadi akalar. Xo'p, bularimizni o'zini komplektlarida yana qo'shimcha usulli variantlarida va boshqa turdagi motorlar baquvvat variantlarida 3 xil, 4 xildan nasatkalari chiqadi. Prostoy modellarda esa bitta nasatkadan boshlab 2 ta, 3 ta nasatkagacha ulardan ham chiqadi. Lekin mana shu parmasini o'zi ham akalar har xil varianti bo'ladi. Shunisiga ham ahamiyat berib olishlaringizni tavsiya beramiz. Bu parma burlarimiz hozirgi paytda eng arzon modellari 1.500.000 so'mdan boshlab 2.600.000 so'mgacha variantlari bor. Bularda tanlab olish imkoniyatlaringiz bor. Parmalarni ko'p ozligiga qarab va undan tashqari motorlarni reduktori, motorni o'ziga qarab turib narxlarni kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. Har bittasini narxini aytib o'tilayotgan narxlardan kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. Bu parma burlarimizni aytib o'tganimdek, ko'chatchilik va ustumlarni qazishlik uchun bemalol ko'chatchilik bilan va stalbalarga chuqur kavlaydigan akalarimiz olib foydalanishlaringiz mumkin bo'ladi. Parma burlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ishlash jarayonlari qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar akalar. Xohlaganlarga bitta nasatkali, xohlaganlarga 2 ta nasatkali, xohlaganlarga 3 tadan nasatkalari bilan ishlash jarayonlarigacha qo'yib ko'rsatib beramiz. Bizning manzillarimiz so'ragan akalarimiz uchun manzillarimiz Farg'ona shahar Avval qishlog'i agroservis do'koni. Bu parma burlarimizni aytib o'tilayotgan narxlardan albatta tushib, arzon narxlarda qilib beramiz. Video manfaatli va foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. E'tiboringlar uchun rahmat. Keyingi videolarni o'tkaza olmaslik uchun obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.